Yaqin Sharqdagi so'nggi vaziyat. Al-Qassam matbuot kotibi Abu Ubayda Isroillik mahbuslarni himoya qilish uchun mas'ul bo'lgan ba'zi jangchilarimiz bilan aloqamiz uzildi. Ayrim mahbuslar va ularni himoya qilishga mas'ul bo'lgan jangchilar taqdiri haqida ma'lumotga ega emasmiz. Bahrayn valiyah shahzodasi Salmon bin Hamad al-Xalifa Hamasning 7-oktyabrdagi amaliyoti varvarlar hujumi edi. G'azoda qo'lga olinganlarni ozod qilish muhim, deb ta'kidladi u. Turkiya Isroilning yadro quroli mavjudligini tekshirish uchun inspeksiya yaratishni boshladi. Bu haqida Turkiya rahbari Erdo'g'on ma'lum qildi. Kecha tunda Al-Qassam brigadalari Isroil poytaxti Tel-Avivga raketa hujumlarini uyushtirdi. Dushmanning temir gumbaz havo mudofaa tizimlari faol harakatga tushdi. Isroil deputati G'azo sektorini yoqib yuborishni talab qildi. G'azoda internetni uzish kerak. Ular hamon internetdan foydalanyapti va bunga e'tibor bermagan biz haddan tashqari insonparvarmiz. G'azoni hoziroq yoqing, deb yozdi Vaturi ijtimoiy tarmog'ida. Uning ma'lum qilishicha, garovga olinganlar qaytarilmagunicha yonilg'i va suv ta'minoti mintaqaga kirmatligi kerak. Bosqinchi Isroilning G'azo hududiga qilgan hujumida butun oilasidan ayrilgan falastinlik yosh qiz dunyoga murojaat qildi. Isroil demokratik va diplomatik davlatmi? Qayerda demokratiya? Mening otam o'ldi, onam o'ldi, akam o'ldi, jiyanim o'ldi, opam o'ldi. Akam yaqindagina uylangan edi. Biz juda charchadik. Mening ukam hali yosh, ugodak. Alloh albatta ularni hisob-kitob qiladi. Ukalarim yaralangan. Biz juda charchadik. Nega bizdan xavotir olmaysiz? Hamma bizni o'z holimizga tashlab qo'ydi, deb yig'ladi u. Turkiya falastinlik talabalarini mamlakatdagi o'qish to'lovlarini qoplaydi. Rasmiy gazetada chop etilgan qarorga ko'ra, Turkiya oliygohlarida tahsil olayotgan falastinlik talabalaridan ta'lim to'lovi olinmaydi. Iordaniya armiyasi Falastin-Iordaniya chegarasida shay holatga keltirildi. Mamlakat armiya bo'linmalarini g'arbiy sohil bilan chegaraga ko'chirmoqda. U yerda Isroil armiyasi Hamas tarafdorlarini hibsga olish bo'yicha qator chora-tadbirlarni amalga oshirmoqda. G'azodagi shifo kasalxonasini tark etishga majbur bo'lgan shifokor vaziyatni bayon qilar ekan, ko'z yoshlarini tiya olmadi. Biz kasalxonadan chiqdik, ammo qasam ichaman, birodar, qalbimizdagi og'riq bilan chiqib ketdik. Lekin alhamdulillah, Allohga hamd bo'lsin. Vazifamizni a'lo darajada bajardik. Allohga qasamki, biz o'z vazifamizni qo'ldan kelgancha a'lo darajada bajardik va biz Allohga tavakkal qildik, deb yig'lab yubordi u. Abu Ubayda. Tarix afsuski hech narsani qila olmagan 20 ta arab davlati qurshovida yakka o'zi jang qilgan g'azoni eslab qoladi. Benjamin Netanyahu Germaniya va Yaponiyada sodir bo'lgan o'zgarishga o'xshash, G'azoda madaniy o'zgarish qilish kerak. Netanyahu bu bilan G'azoda etnik qirg'inni kuchayishiga ishora qila boshladi. New York Times: Isroil G'azo sektorining janubiy qismiga o'tishdan oldin hudud shimolida bir necha haftalik tozalash amaliyotlarini o'tkazishini ma'lum qildi. Isroilning 14-inchi kanalida shunday deb ma'lumot berildi. G'azo sektoridan keyingi navbat Livanga, keyin esa Eronga keladi. Eron tashqi ishlar vaziri O'rta Yer dengizida joylashgan Amerika kemalarini hujumlarga qarshi himoyasiz deb atadi. Bizning harbiy amaldorlarimiz Amerika samolyot tashuvchilarining mintaqamiz yaqiniga joylashtirilishi Qo'shma Shtatlarning kuchi emas, balki uni ehtimoliy zarbalar uchun ochiq nishonga aylantiradi degan fikrda. Rajab Toyyib Erdo'g'on: Isroil qo'lida 10 mingga yaqin garovga olingan asirlar bor. Germaniya hukumati: Ularni ekstraditsiya qilish uchun bir qadam bo'lsa ham oldinga yuring. Biz Hamas qo'lidagi asirlar bo'yicha ham yechim qilishga harakat qilamiz, dedi u. Abu Ubayda: Biz uzoq mudofaaga tayyorlanganmiz. Dushmanning g'azodagi har bir kuni yo'qotishlarini oshiradi xolos. Biz ularni bir necha frontda siqib chiqardik. Netanyahu ashfoga yopishib olgani kulgili, deb ta'kidladi u. G'azo sharqidagi Al-Zaytun mahallasida shiddatli to'qnashuv va portlashlar sodir bo'ldi. Al-Qassam brigadalariga ko'ra, jangchilar Al-Zaytun mahallasida bir bo'linma Isroil harbiylarini pistirmaga olib o'q uzgan.
minglab odamlar New Yorkdagi 8-chi Avenue'ni to'sib, G'azoda davom etayotgan Isroil qirg'iniga norozilik bildirish uchun to'planishdi. CNN telekanalida Isroil razvedka xizmatining sobiq rahbari G'azo sektorida tinch aholi haqiqatan ham mavjud emas. Chunki g'azoliklarning barchasi Hamasga ovoz bergan va biz 7-oktyabrda ko'rganimizdek, G'azo sektoridagi aholining aksariyati Hamas a'zolaridir. Siyonistlar o'z jinoyatlarini mana shunday oqlamoqchi bo'lmoqdalar.